Assalomu alaykum. Sirdaryo viloyati Xovos tumani 1-umum ta'lim maktabining tarix fani o'qituvchisi Sidiqova Halimaning 7-sinf O'zbekiston tarixi fanidan 14-asr o'rtalarida Movarounnahrda ijtimoiy siyosiy vaziyat mavzusidagi video darsi. Movarounnahrdagi siyosiy tarqoqlik. 14. asrning 50-60 yillarida Movarounnahr 10 ga yaqin mustaqil bekliklarga bo'linib ketgan edi. Siyosiy tarqoqlik, o'zaro urushlar, iqtisodiy tanglik, Mo'g'ullar bosqini, bu bosqinga qarshi xalq harakatlari kechayotgan mashaqqatli bir davrda Amir Temur siyosat maydoniga kirib keldi. Amir Temurning yoshlik yillari. Amir Temur Kesh viloyatidagi Xo'jayilg'or qishlog'i Yakkabog' tumanida 1336 yil 9 aprelda dunyoga kelgan. Uning to'liq ismi Amir Temur ibn Amir Tarag'ay ibn Amir Barqu. Uning otasi Amir Tarag'ay Barlos urug'ining oqsoqollaridan biri bo'lgan. Onasi Takina xotin Kesh yurtining obro'li bekalaridan hisoblangan. Amir Temur 7 yoshida madrasaga o'qishga borgan. U 12 yoshidan sipohiylikka oid o'yinlar bilan shug'ullanardi. Yoshligidan harbiy o'yinlar bilan mashg'ul bo'lishni juda yoqtirardi. Ilk harbiy faoliyatini ayrim viloyat amirlariga xizmat qilishdan boshlagan edi. Amir Temurning siyosiy kurash maydoniga kirib kelishi. Amir Temur 24 yoshida Kesh viloyatining hokimi etib tayinlanishi bilan siyosiy kurash maydoniga kirib keladi. 1361-1365 yillarda Mo'g'uliston xoni Tug'luq Temur va uning o'g'li Ilyos Xo'jaga qarshi janglar olib boradi. 1365 yil 22 maydagi jang tarixda Loy jangi deb atalib, u Chirchiq daryosi bo'yida bo'lib o'tgan edi. 14. asrning 60 yillarida Samarqandda mashhur sarbadorlar harakati bo'lib o'tadi. Sarbador, ya'ni boshi dorda degan ma'noni bildirib, Samarqandning xalqi Mo'g'ullarga qarshi kurashda maqsadga erishish uchun ozodlik yo'lida dorga osilishga ham tayyormiz degan shior ostida kurashga kirganlar uchun bu harakat sarbadorlar harakati deb atalgan. 1366-1370 yillarda Amir Husayn bilan Amir Temur o'rtasida bir necha marta to'qnashuvlar bo'lib o'tadi. Aziz o'quvchilar, olgan bilimlaringizni mustahkamlash uchun quyidagi savollarga javob toping. Nima uchun Movarounnahrda siyosiy tarqoqlik kuchaydi? Amir Temurning yoshligi haqida nimalar bilib oldingiz? Amir Temur qanday vaziyatda siyosiy kurash maydoniga kirib keldi? Loy jangi haqida nimalar bilasiz? Javoblaringiz tayyormi? Agar tayyor bo'lsangiz, uyga vazifani belgilang. Mavzuni o'qib, atamalarni yodlang. Tarixiy sanalarga oid jadval to'ldiring. Mavzuda keltirilgan tarixiy shaxslar hayotiga oid
Men kimman o'yini uchun savollar tuzing. E'tiboringiz uchun rahmat.